O'zing kimsan bil. Kimsan? Bir harom suvdan bo'lgan hech narsaga arzimaydigan jonzotsan. Seni yaratgan Alloh, jon bergan Alloh, a'zolarni bergan Alloh, islomga hidoyat qilgan Alloh, ibodatga yurg'izib qo'ygan Alloh. O'zing hech narsa emassan. Endi bu tarafda san ibodatingga evaz so'rayotgan zotga nazar sol. Alloh, Allohni bandadagi haqqi qanchaligini bilasanmi? Tengi yo'q. Qanaqa qilib arzimagan narsa buyuk zotdan evaz so'raysan? O'zingni bandaligingni qilib turib, vazifangni bajarib turib yana mukofot so'raysan? Yo'q. Demak, amal u beriladi. Bo'ladi, ixlos qilsang bo'ladi. Talab qilsang, da'vo qilsang.